Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bizaga shunaqa kardiganlardan Kardiganlarning kelganda dodasini olib kelganmiz. Hurmatli obunachilarimiz, shunaqangi zo'r variantda, ishoninglar, qorasini shundoq olib keldik, shundoq tugab ketdi. Bel qismlarini ko'rsanglar, bog'ichli variantimizda belinglarga moslab bog'lab olaverasizlar. Ichlarini ko'ringlar, astarli variantda, shunaqangi yumshoqqina, yengilgina variantimizda, matosini ostida borib mazza qilib kiyadigan variantimizda, kir mashinaga solib yuvsanglar ham tiq etmaydi. Qaranglar, oldilari zamokli variantimiz, fasonlarni ko'ryapsizlar, qaranglar, kiyganda ham to'kilib turadigan variantda. Ikki xil rangidan, egnimdagi eng qora расцветка lardan olib kelganmiz. Qo'llari ham rezinkali variantda, risi yoqqan variant. Уже opam oldi. Men olib qo'ygandim qorasidan. Manga Endi ham cho'kos o'chirib. kelgan, cho'kosga ham havasim kelyapti, xudo xohlasa Qaranglar, ikkalasidan ham qanaqangi chiroyli kiyaman. ishlangan. Albatta, карман lari ham bor modelimizda. Длина si uzungina, qo'llari, bo'ylari bor obunachilar uchun bemalol to'g'ri keladi. Menga o'sha orqa oldilari, mana fasonlari juda ham yoqdi, необычный boru. Богатый turadi, Chiroyli. ishoninglar. Qaranglar, mani bo'yim 1,70 bo'lib turibdi, o'zinglar bo'yinglarni hisobini olaverasizlar. Qanaqangi zo'r variantda. Размер lardan gapiraylik. 1 XL dan boshlanadi, 5 XL gacha. O'zimizdan размер ga o'girganda 48 размер dan 58, 60 kiyadigan po'mpaloqlarimiz sizlarga ham bor. Faqat tez kelib ulgurib olinglar, chunki bularni tugab ketish ehtimoli juda katta variantda. Risi zo'r modelimizni olib keldik. Narxlarga keladigan bo'lsak, 700 ming so'mdan qimmat u bu deb vahima qilmaymiz, chunki kelishi bilan shundoq uchib ketyapti. Ushlab ko'rgan odam, kiyib ko'rgan odam yetib, yo'q, bir ko'ray deyotgani yo'q. Shundoq olib ketyapti. Qaranglar, qanaqangi zo'rlarni olib kelyapmiz, kiyaverasizlar. Bundanda katta assortiment magazinda juda ko'p. Hammanglar magazinda kutib qolamiz. Ertalabdan 9 dan kechki 10 gacha har kuni ish faoliyatida. Magazin Toshkent shahar, Uchtepa tuman, Farxanskiy dehqon bozori yonginasida. Yanada to'liq ma'lumot uchun pastdagi raqamlar. Hammanglar magazinda kutib qolamiz, kiyaverasizlar.